aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layke bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ecademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz keling ushbu darsimizda xitoy va aqsh o'rtasidagi savdoning nomutanosibligi hamda valyuta kursining bunga qanday aloqasi bor ekanligi haqidagi olgan bilimlarimizni umumlashtirgan holda takrorlab o'tamiz ho'p bizda soddagina va tushunarli vaziyat bor bu yerda xitoy hukumati o'zining valyutasini sun'iy ravishda zaif ushlagan holda bunday nomutanosiblikni saqlab turibdi demak mana bu xitoylik tadbirkor o'zi ishlab chiqargan mikroto'lqinli pechlarni aqshga ellik million dollarga sotayapti aqshlik tadbirkor esa o'zi yaratgan dasturiy ta'minotlarni xitoyga yigirma million dollarga eksport qilmoqda natijada bu yerdagi erkin tebranuvchi valyuta kursi sababli bozorda dollarga bo'lgan talab unga bo'lgan taklifga nisbatan kam miqdorda bo'layapti shuning uchun ham bu yerda dollar zaiflashib ikki davlat o'rtasida savdo balansi yuzaga kelish ehtimoli mavjud bo'layapti ammo xitoy hukumati bunday savdo balansini xohlamaydi shu sababli ham xitoy xalq banki yoki xitoy markaziy banki bozorga ortiqcha yuanni taklif qilgan holda ushbu pullarga bozorda bor bo'lgan dollarlarni sotib oladi shunday ekan ushbu bozorda yuanning ortiqcha taklifi paydo bo'lganligi sababli yuan yana zaiflashadi va uning narxi tushadi bunga teskari holatda esa dollarga bo'lgan talab ko'payganligi sababli dollarning narxi ko'tariladi biroq xitoy hukumati ushbu sotib olingan pullarni shunchaki saqlab turmaydi balki bu pullarni aqsh hukumatiga qarz sifatida beradi ya'ni xitoyliklar aqsh g'aznachiligida mavjud bo'lgan g'azna obligatsiyalari va veksellarni sotib oladi natijada esa bu yerda qarz taklifi ko'payib ketadi keling buni yozib qo'yaylik demak qarz taklifi qarz taklifi ya'ni aqshga beriladigan qarz taklifi ko'tarilib ketadi ya'ni uning hajmi ortib ketadi endi boshqa tomondan olib qaraydigan bo'lsak aqshga beriladigan qarz mablag'larining ko'payib ketishi amerikadagi qarz xarajatlarining pasayishiga olib keladi demak qarzning ko'payishi ya'ni qarz taklifining ko'payishi olinadigan qarzning xarajatlarini kamaytiradi qarz xarajati ya'ni amerikadagi qarz xarajati kamayib ketadi buning natijasida aqsh fuqarolarining kredit kartalaridan foydalanishi va ko'proq miqdorda qarz olishi osonlashadi ya'ni boshqacha qilib aytganda qarz arzonlashadi qarz arzonlashadi arzonlashadi ya'ni olinadigan qarz arzonlashadi ana endi agarda aqsh fuqarolarining kredit kartalaridan foydalanishi osonlashsa ya'ni qarz arzonlashsa demak ularning qo'lida ko'proq pul mablag'lari bo'ladi bu esa o'z navbatida iste'molni ko'paytiradi keling buni yozib qo'yaylik demak iste'mol iste'mol ortadi ortadi ya'ni qarz olish qancha oson bo'lsa iste'mol ham ortadi endi esa umumiy ko'rinishga e'tibor beradigan bo'lsak xitoy hukumati ko'proq yuanni ishlab chiqaradi hamda unga dollarni sotib oladi keyin esa ushbu pullarni ya'ni yig'ilgan dollarlarni aqshga qarz sifatida beradi bu esa oxir oqibat aqsh fuqarolarining iste'mol ehtiyojlarini oshiradi hamda ular ko'proq mahsulot sotib ola boshlaydilar xususan mana bu xitoyda ishlab chiqariladigan mikroto'lqinli pechlarni ham